yosh avlodga ta'lim tarbiya berish, ularning kasb-hunar egallashiga ko'maklashish xalq ta'limi tizimining pravart maqsadi hisoblanadi. Kuni kecha Qumqo'rg'on tumanidagi 2-son kasb-hunar maktabida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Tumandagi umumta'lim maktablarining 9-sinf bitiruvchilari ishtirokida o'tkazilgan mazkur tadbirda xalqaro kasblar musobaqasi haqida batafsil tushunchalar berildi. Shuningdek, tadbir davomida World Skills to'garagiga qatnashchilarning ko'rgazmasi ham bo'lib o'tdi. Ochiq eshiklar kuni tadbirida maktabning barcha to'garaklari faol ishtirok etdilar. To'garak a'zolari tomonidan qo'l mehnati bilan yasalgan buyumlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Qo'rg'on tumanidagi 2-sonli kasb-hunar maktabiga 2020-yil sentyabr oyida hujjat topshirdim va shu kundan boshlab turli yumshoq o'yinchoqlar tikishni o'rgandim. Bundan tashqari gullar yasaymiz. Bu yerning shart-sharoiti juda yaxshi. Men Qumqo'rg'on tumani 2-son kasb-hunar maktabida payvandlovchi guruhiga o'qishga kirdim. Oldinlari payvand qilishni bilmas edim. Men shu yerga kelib, payvand sirlarini ustozlarimdan o'rganib kelmoqdaman. Mana shu hamma narsani, masalan, bel o'z qo'llarimizdan yaratilgan. Tayyorlash jarayoni 2 kun davom etdi. 2 kunda mana shu holatga keldi. Ularni oddiy listdan chizmasini birinchi chizib olamiz, keyin bolgarka yordamida qirqib olib, uni mana turbani dastak qo'yadigan qilib tayyorlaymiz. Va uni yer chopadigan qilib tayyorlaymiz. Tadbir avvalida so'z olganlar tomonidan hozirda mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan kasb-hunar maktablari xalqaro tasniflagichning 3-chi darajasiga mos keluvchi ta'lim dasturlari asosida tashkil etilganligi aytib o'tildi. Shundan so'ng tumanning 2-son kasb-hunar maktabi o'quvchilari tomonidan xalqaro kasblar musobaqasi, ya'ni World Skills to'garagining maqsadi va vazifalari izohlab berildi. Bizda 2014-yil xalqaro World Skills tashkilotiga a'zo bo'lganmiz. O'zbekiston. Hali musobaqaga endi qatnashish arafasidamiz. Kasb-hunar maktablari ham World Skills musobaqasiga qatnashish jarayonidamiz. World Skills bu xalqaro kasblar tanlovi deb atalganmi, lekin juda katta tizim, katta standart. U musobaqaning o'zining alohida tizimi, o'zining alohida o'qitish uslubi bor. Yangi innovatsion texnologiyalar, yangi asbob-uskunalar bilan kasbga jalb qilinadi. Bu musobaqada o'quvchilar yoki qatnashuvchilar desak ham bo'ladi, o'quvchi ham deb bo'lmaydi. Chunki 12 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan kasb egalari xalqaro toifada musobaqa qatnashadi. Bu musobaqada o'rin oladigan bo'lsa, World Skills pasportiga ega bo'ladi. World Skills pasportiga ega bo'lgan har qanday kasb egasini katta-katta xalqaro toifadagi tashkilotlarga ishga qabul qiladi. World Skills musobaqasi asosan asbob uskunalar, yangi texnologiyalar, yangi ish o'rni, yangi uslub bilan ishlash musobaqasi ekan. Bunda haqiqatan ham xalqaro miqyosdagi tajribalarga ega bo'lamiz. Biz qanchadir harakat qilsak, bolalargadir qanchadir narsani o'rgatamiz. Qanchadir musobaqaga boramiz. Bolalarga ham kelajakda o'zimizda ishlatganda ham ancha xalqaro darajadagi ishlarga jalb etiladi. Chet elga borib ishlayotgan o'quvchilar, chet elga borayotganlar ham shu darajada ishlasa, bizning farzandlarimiz, bizning chiqargan kadrlarimizga shunchalik yaxshi bo'ladi. Biz ham shu xalqaro musobaqasida ishtirok etadigan darajada bolalarni o'qitishga harakat qilyapmiz. Faqat sizlar bir chekkada qolib ketmasdan, siz bolalarga tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha, o'g'il bolalarga suvarchilik, payvandchilik, santexnik, xohlasangiz, shularni amalga oshirish mumkin. Ana kapra
ajratı faaliyet türlerdi. Şunda devlet tamamından sizlerge pul verirlerdi ajratı. Hani şu pulda birilerdi, sizler şu uçsuzluk odam diye bakarsın. Eserlerçilik, tüküvçilik boyunca. Tüküvçilik boyunca kızlar özlerim başlar. Bette bette tükümaşı dedi. Subsidiya arkayı birilerdi. Özbekistan Respublikasının prezidentinin 2019 yıl 6 sentyabr 58-12 farmoniga binoan 10-12 son kasb maktabi tashkil etildi. Kasb maktabimizda 585 o'rinli o'quv auditoriyasi mavjud, 50 o'rinli yotoqxona, 150 o'ringa mo'ljallangan ustaxonamiz mavjud. Mana hozir 5 turda o'quvchilar ta'lim olmoqda. Mana payvandchilik yo'nalishi bo'yicha, chilangarlik yo'nalishi bo'yicha, avtomobil bo'yicha, tikuvchilik bo'yicha, mana bu yangi elektromontyor yo'nalishi ochilyapti. Mana o'quvchilarda hozir to'liq dars olib borilyapti. Darslarda pedagog mutaxassislar, oliy ma'lumot o'qituvchilar, ishlab chiqarish ta'lim ustalari dars berib, o'quvchi bolalarga kasb o'rgatib, kelajakda nasib bo'lsa, kasb egasi bo'lib chiqadi. Hozir sizlarga ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman. Dual ta'lim tizimi bo'yicha bosh vazirning 613 qarori chiqdi kuni kecha. O'sha qaror bo'yicha biz ish olib boramiz. O'quvchilarimizga plastik ochilgan. Plastik tashkilotlarda abituriyatdan keyin borib o'quvchilarimiz ishlayapti. O'z mutaxassisi bo'yicha ishlayapti. U plastikda pul aylanmasi bo'lyapti. Ularga oylik, kunlik pullar plastikka tashib berilyapti. Oyida masalan bir tashkilotda bor ishlayapti. Masalan Surxon kombinati, Qumqo'rg'onda firma, xususiy firmalarda ishlayapti. Svarshik bo'yicha, payvandlash bo'yicha, avtomobil sozlash bo'yicha ishlab kelyapti. Ularga har oylik shaqi pul tashlanyapti. 500 mingdan 600 ming, 800 minggacha pul tashlab berilyapti o'quvchilarimiz plastikiga. Hozir bugungi kungacha 13 ta o'quvchimizga 16 million bugungacha pul ishlab topgan o'quvchimiz. O'zi biz mana bu kasb maktabimizda kasb o'rganib borib, abituriyatdan keyin ish o'tgan, dual ta'lim tizimi bo'yicha ish ishlab, o'zi oilasiga daromad keltiryapti. World Skills'ning 6 yo'nalishi: mehmonxona ma'muriyati, sartaroshlik san'ati, oshpazlik, qurilish va elektr montajchi, payvandlash texnologiyalari ustasi singari turlar bo'yicha o'quvchilar o'z mahoratini namoyish etdilar. Mana 8 oy davomida 06 guruhi, payvandlash guruhi kelganda qo'llanuvchi kelishmagan edi. Mana 8 oy davomida ancha payvandlash ishlariga o'rgangan. Mana o'zlari hozir xohlaganingizda payvandlash ishlarini bajarayapti. Shu qo'ldan kelgan narsalar hammasini yasab payvandlash jarayonimiz yaxshi ketyapti. Mana bugungi to'garagimiz 3x3 va 3x3 metallarning plastinalarini payvandlash. Hozirgi vaqtda bolalarim ancha qo'llar kelishib, payvandlashda 100% beriladigan darajagacha yetib keldi. Kelishimizdan boshlab 9-sinfni bitirib 10-sinfga shu kasb hunar maktabiga keldik ilk bor. Bu yerga kelganimizda o'zimizni qiziqishimiz bilan shu maktabga tashrif buyurganmiz. Bu yerda bizda kuratorlarimiz, masterlarimiz bizga dvigatellarni qismlarga ajratish va yig'ishni, keyin esa o'quv joyini me'yorda tozalab qo'yishni. Shunga yarasha biz bunga o'zimizni qiziqishimiz bo'lganligi tufayli o'zimiz maroq bilan o'quvchi yoshlar, tengdoshlarim bilan o'rganyapmiz. Hozirgacha biz motor terishni, bundan tashqari esa stator yechib, statorni to'g'rilashni, poshinlarni ahamiyati, keyin dvigatellarni qanday qilib kiruvchi, chiquvchi qismining ahamiyati. Agar masalan oddiy poshin bo'ladigan bo'lsa, u yilib ketmasligi uchun yoki oddiy tikoni olayotgan bo'lsak, tirsakli vallar bor. O'shalar masalan soatiga qanday yoki o'zining ishlash prinsipi qandayligini bilib oldik. Oldin biz shu narsani bilmasdik. Men so'rab qolardimki, bizdan keyingi ukalarimiz ham mana shu maktabga kelib, tahsil olishlarini va bizga qo'shilib, o'zlari qiziqqan yo'nalish bo'yicha
Eğer mesela biz bu maktabga kelganimizda birinchi bor kelib biz hayratda qolganmiz bu ustaxonaga kirishimiz bilan. Chunki bunday ustaxona hali men daje prokatlarda ham ko'rmaganman bunday ustaxonani. Bu yerda hamma sharoit bor, hamma yetarli jihoz bor. Biz mana ustimizga kiyimlar bilan keyin uy kiyim emas, mana shunaqa kiyimlar bilan ishlaymiz. Bu o'z navbatida nima deydi, tozalik va osoyishtalik ta'minlab beradi. Keyingi kurslardan boshlab xudo xohlasa ustozlar bizga o'zimiz motor yechish va tuzatishni ko'rsatganligi tufayli biz keyingi yildan boshlab o'zimiz bolalar bilan maqsad qilib olganmiz. Prokatlarga borib, shu ustalar bilan hamkorlikda amaliyot mashg'ulotlariga chiqqan paytimizda motor yechishlarni ko'rib o'tib, o'zimiz ham yechishga harakat qilyapmiz. Bundan tashqari esa shu o'quvchi yoshlarimizdan turli xil festivalga borishdi. Termizda bo'lgan festivalda birinchi o'rinni olib kelgan o'quvchimiz ham bor oramizda. Aytib qolardim ki, hammaga shu kollejimizga kelib tahsil olishlarini so'rardim. Meni ismim Ro'ziyev Bahrom. 2020-2021 o'quv yiliga shu avtomobil sohasiga qiziqqanim uchun shu kollejni, kasb-hunar maktabini tanladim. Shu yerga topshirdim va o'qishga qabul qilindim. Bu yerga topshirishimdan asosiy maqsad shu qiziqishim bo'yicha kadr bo'lib yetib chiqish. Hozir biz 06 avtomobil, ya'ni Lada avtomobilini mufta kalatka seni almashtiryapmiz. Bu parcha mix. Mana bu parcha mix. Parcha mix yordamida bir-biriga ikkita detalni bir-biriga yopishtiramiz. Avval buni parchani olamiz. Zavodda chiqqanda parcha qo'yiladi. Shu parchani olamiz, degin yangi parcha mix qoqamiz. Parchani oldik, mana key. Buni ajratib bo'ldik. Endi buni qoqish ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Bu yerda buni joylashtirib barodat yordamida buni birlashtiramiz. Tagiga tayinib qo'yib bardok yordamida birlashtiramiz. Shu zaylda birlashtirib olamiz. Bu yerda shu kasbga yo'naltiradi. Bundan tashqari o'quv amaliyot darslarini umumta'lim maktabining darslarini olib boriladi. Bundan tashqari tushdan keyin bu yerda buni to'garaklar o'tiladi. Umumta'limga ham kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha to'garaklar o'tiladi. Bu to'garaklarga qatti noqib qatnashib yurmoqdaman shu vaqtgacha. Mana kollejimiz ochilgani ham 8 oy bo'ldi. 8 oy davomida narigi korpusda yana avtomobilga texnik xizmat ko'rsatish xonasi ham bor. U tomonda ham o'rganyapmiz. Bu tomonda hozir bitta guruhni ikkiga bo'lib, o'rganishlar qulay bo'lishi uchun ikkiga bo'lganmiz. Kamchilik bo'lsa, ham bolalar yaxshi tushunadi, ham jipslashib birgalikda ish boryapti. Ma'lumot o'rinda aytish kerak, World Skills atamasi ilk bor 1946-yil Ispaniyada paydo bo'lib, ushbu xalqaro harakatning asosiy maqsadi mehnat bozoriga raqobatbardosh yosh mutaxassislarni yetkazib berish, zamonaviy voqelikka moslasha oladigan smart qurilma va robototexnika bilan yonma-yon ishlashga tayyor, o'z bilimlarini doimiy ravishda kengaytirib boradigan mutaxassisni tayyorlashdir. Va bugungi kunda World Skills assotsiatsiyasiga dunyoning 90ga yaqin mamlakatlari a'zo bo'lib, O'zbekiston mazkur harakatning 83-chi a'zosi sifatida qabul qilingan. Hozir mana ichki yonuv dvigatelini bizni laborator sharoitida tuzilgan shakli. Masalan, mana bu yerda berib qo'yibdi bizda 4 poshnli dvigatel. Mana buni ishlash sharoitini hozir ko'rib turibmiz, ishlab turibdi bu yerda hozir. Mana poshnlar harakati sezilyapti bizga. Demak, kiruvchi, siquvchi, kengayuvchi va chiqaruvchi taklar. Hammasi eng yaxshi ish qaysi takda bajariladi demak? 3-chi. 3-chi va kengayuvchi takda bajariladi.
Hoş, içki yönü düğütülü. Bana bu düğütülü. Mesela neyse yani ki bu dip olalım bu şey. Kayın ne yakıl arkadaşlar? Benzin yakılısı da var. Gaz? Gaz yakılısı. Gaz yakılısı da işleydi. Benzin düğütülüler de. İçki yönü düğütülünün hareketi için bizge kirek buladı. Karburatör ne basmanı acaba? Karburatörün vazifesi benzin bile havanı ağırlaştırıp silindir içine pırka bir işte iyi boradı. Uşağının atacağız da ki diyetimiz işe düşüp boradı. Hop, akümülatör. Akümülatör vazifesi. Demek bizge tuğdu çıkartıcı da bir daha. Akümülatör ne için voltta iyi boradı? Akümülatör 12 volt. 6 da bankası bula akümülatör. Her bitti bankası 2 volttan doğru kiladı ve bizge 12 volt. Tok işlab çıkarıp bir adı. Bana hazır. Bir de nitrat kıstası, yani azot nitrat edilen uçası. Bana bu mıs metalı. Mıs metalı. Hani yani bir de bunu nasıl getirdim arkadaşlarımız? Eğer temperatüre götürdüğünde moleküller hareketi orta borardı. Hazır bu sekinlik bile borardı. Eğer biz bugün temperatüre tasvir ettiğimiz reaksiyon tezleşini görüyoruz. Atom moleküller taklamatik asas soratıgın bursak bir yılda moleküller hareketi temperatura gözü yürüyüşte bağlı. Neticede reaksiyonun şiddetli tezleşik oradı. Göre yapımıza hemeniz görüp durdunuz. Bana temperatura tasar edişinden reaksiyon bir zaman tezleşik gitti. Temperatura ben çaldık yukarı bursa reaksiyon şu çaldık tezleşik oradı. Mis metalını interesyondan yemiri bağışı. Eğer bunu cüveyimiz hazır, ruh mu olardı genel olsaydı? Biz o zaman kimya dersi dağımız. Oşa kimya dersi de biz devlet talim standartları asası derslerini alıp alalımız. Devlet dastur asası da. Dastur asası da mesela bana şu ötületken dersler, her bir dersler ameliyatlar bile bir gelikte ötü borlardı. Okutuletken derslerimizde barça dersler, her bir dersler ameliyat, tecrübe, nazari ameliyat dersler bile bir gelikte alıp borlardı. Shuningdek, Kasb-hunar maktabida ochiq eshiklar kuni ham tashkil etildi. Ushbu tadbirda tumandagi umumta'lim maktablarining 9-sinf bitiruvchilari ishtirok etishdi va bevosita o'quv amaliyot jarayoni hamda maktabdagi ustaxonalarning ish faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. O'quvchi yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga muhandis pedagoglardan javob olishdi. Qumqo'rg'on tumani 2-sinf kasb-hunar maktabida tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha ishlab chiqarish ta'lim ustasiman. Bizda hozir tikuvchilik yo'nalishi bo'yicha 52 nafar qizlar o'qiyapti. Mana shu o'quv yili boshlangandan beri qizlarimiz mukammal darajada tikuvchilik sirlarini o'rganib olyapti. Kelajakda bemalol tikish qilib, tadbirkorlik ishlarini yo'lga qo'yishlari mumkin. İnsonlik kasb-hunar maktabimizda qisqa kurslar bo'yicha ishlarni ishli qilish maqsadida qisqa kurslar ochganmiz. Bularni stipendiyalar bilan ta'minlaymiz. Tikuvchilik bilan tikuvchilikka o'rgatamiz. Kasbga o'rgatamiz. Muxtasar aytganda, bunday tadbirlardan ko'zlangan maqsad ta'lim sifati va samaradorligini oshirish, navqiron avlodning bilimli, kasb-qorli va sog'lom bo'lib kamol topishini ta'minlashga hissa qo'shishdir.